Assalomu alaykum yurtdoshlar. Mana bugun Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumani Chiyalilidamiz. Akmal aka xonadonida Mustang ot egasini xonadonidamiz. Ertaga to'y ko'pkarisi bor. Xudo xolasa mana Mustangni o'zi bilan tanishtirib o'tamiz. Mana Mustang. Mustang necha yoshda? 12 yoshda. 12 yoshda. Mana Akmal akamiz ukalari. Chiyalim original Alloh ko'pkari admini Sarvar akamiz bilan birgalikda mana Sohib Quron YouTube kanalini. Sizlar yaxshimisizlar? Tanjonlar omonmi? Xudo xolasa batafsil hammasini ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Xudo xolasa yurtdoshlar mana Mustangda bolalarini tanishtirib o'tamiz. 2-3 ta bolasi bor ekan. O'shani necha yoshda? Ligini ko'rsatib o'tamiz. Aziz yurtdoshlar mana Mustangda birinchi bolasi bilan tanishtirib o'tamiz sizlarni. Bu birinchi bolasi? Ha, bu Mustangning birinchi o'g'li 2018. 2018 yilda tug'ilgan birinchi bolasi. Ikkinchi bolasi chi? Qizchasi bor. Bunda qizchasi bor ekan. Mana shuncha qishloq ahli kelib o'tiribdi. Mana Mustangning bolasini tanishtiryapmiz. Mana Mustangning qizi ekan 2019. Ha, bonusmi? Bonus ekan. Mana Mustangni 2019 dagi qizi. Bunisi o'g'ilchasi bor 2020. 2020 o'g'ilchasi bor ekan. Bular hammasi shu parodali o'zlaringizda. Ha, joylarida qarab yaratganlar deydi-ku. Yoshda yetishtirib boryapti. Xudo xolasa. 2020 Mustang o'g'ilchasi. Mana Mustangda o'g'ilchasi ekan 2020. Bular menga bo'lganmi? Yo'q. Menga yo'q. Bu 2 yoshda? 2 yoshda bahorga. Bahorga 2 yoshda. Bular yovosh otasiday. Mana. Qolganlari chi? Mana bularga Mustang bo'ladi. Bitta bolasi bor ekan. Ular 2020 1 yoshda. Ha, 2021 mi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bahorda bir qatdan. Bratola 2 o'g'il 1 qizi bor ekan-da? Hozir. Ha, 3 o'g'il 2 qizmi? 5 ta bolasi. Mustangda 5 ta bolasi bor ekan. 3 o'g'il 2 qiz. 2021 o'g'li. Ha, 2021 o'g'li. İkoni 2 boyda tuqqan-da. Ha, ikoni bo'ladi. Endi aka bunday-da, bizda butun mana bu xalqda tomosha qiladi-da, endi masalan so'rab qolish mumkin. O'sha parodalarni ulardan bizlar ham olsak, sotiladimi, yo'qmi deysiz. Endi sotadi, sotish niyatimiz endi. O'zlaringiz uchun yetishtiryapsiz-da? O'zlaringiz yetishtiryapsiz. Bu qolgan otlar bular qanaqa paradalar? Otlar bilan tanishtirib o'tsak. Buni paradasi qanday bu? Bu o'zimiz qishloqning otini bolasi hozir Rabbina kada choptirib jiron qo'lon topyapti. Ha, jiron, jiron. Jiron o'g'li 2017. Ishga chiqadi oxiriga. Nima uchun bu yerda tuyanayapti? Ha, shuni bolasi. Ha. Nima chiqyapti buni? Bu otchi. Bu Marat raisni hamma taniydi, Burul otining bolasi. 2018. Ha, Burul. Burulning bolasi 4 yoshda. 4 yoshda. Bu kuni kecha tuyaga ayirgan ot bor. Jiyronning bolasi. Ne, bolasi, bolasi. Shuni bolasi. Shuni bolasi bu. Ha, ha, jiyronning bolasi. Ishga chiqadi. Bu ham buni ham minib ana bu kreatsiyalar bu. Shu yerda bolalarga o'rgatib o'zimiz yana o'qib ko'rsatyapmiz. Xudo xolasa endi. Bu faqat o'zlaringizga minishga o'zimizga yetishtiryapsiz. Yetishtirmoqchimiz. Sotish niyatimiz yo'q, Xudo xolasa inshaalloh. Faqatlarda ot bo'lishini niyat qilamiz. Ha, ha, ko'p tuya to'ylar ayri yursin. Yurtdoshlar, fikrlaringizni kommentariyada fikrlaringizni qoldirasizlar. Xudo xolasa to'yimiz o'dar darajada bo'ladi degan umiddamiz. 10 toy, 10 tuya. Pulni o'ylamangizlar deyapti. Ustiga xohlagancha qo'shamiz deb. Ha, hamma viloyatlardan chog'onlar chaqiryapti.
Hamma viloyatdan chavog'inlar. Surxondaryo palvonlari shu yerda ekan, kechga xudo xohlasa bir efir qilamiz. Rahmat.